110 000, жигиттер. Эмне мындай арзан коюп атасыз? Бир жери бузукпу? Жок, бар нормально. 2003төр бүт эле 700дөн өйдө коюп атат го. Пул керек. А, без спальни экен, а без спальныйга ушунча неме болуп кетет. Дагы канча түшөсүз? 600дөн паста? А, кичине түшөбүз да. 550гө бересизби? Жок. Мына жакшы баа болду, а, дос? Жакшы. Кана, кеттик. Мотор, коробка жакшыбы? Зор. Эч ким бул баага койбойт эле. 610 000. 526 000 пробег жүрүптүр. Пробеги узунураак экен, неме, моторлор жасалып же болбосо алмашкан, э. Бул маалга чейин өлсө өлүп бүттү да 500 000 километрде. Бул өлө элек да ушул. Азыр түтөбөйбү мотор? Жакшы, а? Биз жүргүзүүнү узайыкпы? Любой түшөт. 5 ступка. Бул баягы российский портерди допускат коюлган эмеспи? Корейский, а? 610 000, 2003, жигиттер, соодалашуу бар. 600дөн паска берет. Анан наращкаларга разрешение бар экен, а? Жок. Өзү азыр наращкага канча, бир 5-6 миңден бүтөбү разрешение? 5-6 миңден бүтөт экен. Кеттик мына. Бияктарда нормальный. Зор. Салып сүйлөшкүлө, бар жогу жакшы деп атат. 610 000. Машина Баткенде. Портер. Сразу баса кагыла ушуну.